Yurtboshimiz tashabbusi bilan mamlakatimizni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirishga qaratilgan Yashil makon umummilliy aksiyasi Surxondaryo viloyatida davom etmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan berilgan mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Bandixon tumani hokimligi tashabbusi bilan Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi hamkorligida Yashil makon umummilliy harakati doirasida tumandagi yoshlar va volontyorlar ishtirokida ko'chat ekish hamda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Mana bugun Bandixon tumanimizda muhtaram yurtboshimizning tashabbusi bilan Yashil makon loyihasi doirasida ko'chat ekish, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Bu ishlarda tumanimizning barcha yoshlari faol ishtirok etmoqda. Bu jarayonda mana nafaqat ko'chat ekish ishlari, balki ekilgan ko'chatlarga pardozlash ishlari, gullar ekish, tozalik, ozodalik ishlari amalga oshirilmoqda. Bu jarayonda tumandagi volontyorlarimiz, faol yoshlarimiz o'zlarining kelib hissalarini qo'shmoqda. Tumanda olib borilayotgan bu kabi xayrli ishlar Bandixon tumanining chiroyiga yanada chiroy qo'shishga bevosita xizmat qiladi.